Assalomu alaykum, hurmatli radio tinglovchilar. Ensiklopediya eshittirishni boshlaymiz. Bugungi efirda materiya haqida bilib olamiz. Koinotning istalgan yerida ma'lum bir foizni egallagan narsa materiya deb ataladi. Materiyaning qattiq, suyuq va gazsimon 3 holati mavjud. Materiya shuningdek organik va neorganik turlari ham mavjud. O'simliklar, hayvonlar va odamlar tirik materiya namunalaridir. Oltin, paxta va jundan tayyorlangan kiyimlar, grichixa yormasi ham tirik materiyaga tegishli. Chunki ular har bir vaqtda qandaydir tirik mavjudotning qismi bo'lgan. Temir, mis, oyna, suv, havo va hokazolar neorganik materiyaga misol bo'la oladi. Materiyaning barcha turlari holati yoki shaklidan qat'iy nazar atomlardan tashkil topgan. Atomlar tarkibi esa markaziy yadro va uning atrofida aylanuvchi elektronlardan iborat. Elektronlar doimo harakatda bo'lgan kichik elektr zarralaridir. Atomlar odamlar uning o'lchamini tasavvur qila olmaydigan darajada kichik bo'lsa-da, yadro va elektronlar o'rtasida sezilarli bo'shliq mavjud. Ushbu bo'shliq atom tashkil topgan zarralarning umumiy hajmidan ancha kattadir. Demak, materiya asosan bo'shliqdan tashkil topgan. U odamni yoki g'ishni, devorni buning ahamiyati yo'q. Agar sizning tanangizdan barcha bo'shliqni chiqarib tashlanib, faqat qattiq asosinigina qoldirsa, siz ushoqchadek tabletka darajasida kichrayib qolasiz. Agar barcha atomlar bir xil bo'lganda edi, materiya butun dunyoda faqat bir xil ko'rinishga ega bo'lar edi. Biroq ular 100 oshiq ko'rinishga egadir. Ularning har biri alohida materiyaning eng oddiy ko'rinishi elementlardan tashkil topgan. Oltin, temir, yod, kislorod, mis sof ko'rinishida alohida elementlardan iboratdir. Turli atomlarning kombinatsiyalaridan tashkil topgan va bir-biri bilan mustahkam bog'langan materiya modda deb ataladi. Moddaning eng kichik zarrasi molekula deb ataladi. Atom va molekulalar bir-biriga qanchalik yaqin joylashsa, materiya shunchalik zich bo'ladi. Materiya qanchalik zich bo'lsa, shunchalik og'ir bo'ladi. Shuning uchun ham oltin yog'ochdan og'irroqdir. Materiya bir qattiq, suyuq yoki gazsimon holatdan ikkinchi holatga o'tishi mumkin. Uni butunlay yo'q qilib bo'lmaydi, ammo energiyaga aylantirish mumkin. Endi esa koinot cheksizmi yo'qmi? Ushbu savolga javob olsak, odamzod koinotning haqiqiy o'lchamini tasavvur qilishi qiyin. Biz uning nechog'lik katta ekanini bilmaymiz. Binobarin qanchalik masofada cho'zilib ketganini tasavvur qilishimiz ham qiyin. Agar biz yerdan uzoqlasha borsak, buning sababini anglab yetamiz. Yer quyosh sistemasining kichik bir zarrasi. Quyosh sistemasiga uning atrofida aylanadigan sayyoralar, kichik sayyoralardan iborat asteroidlar va meteoritlar kiradi. Bizning butun quyosh sistemamiz o'z navbatda galaktika deb ataluvchi boshqa bir katta sistemaning kichik qismidir. Galaktika million yulduzlardan tashkil topgan bo'lib, o'sha yulduzlarning ko'pchiligi bizning quyoshimizdan ancha kattadir va o'z quyosh sistemasiga ega. Shunday qilib biz somon yo'li deb ataladigan va kechalari kuzatadigan galaktikadagi yulduzlarning barchasi quyoshlardir. Ularning o'rtasida masofa kilometrlar bilan emas, yorug'lik yillari bilan o'lchanadi. Yorug'lik 1 yil davomida 9,5 milliard kilometr masofani bosib o'tadi. Biz eng yaqin va yorqin yulduz bo'lmoq Centaur alfasi Yerdan 46 milliard kilometr uzoqlikdan joylashgan. O'z navbatda bizning galaktikamiz ham undan-da kattaroq sistemaning kichik bir bo'lagidir. Bundan boshqa yana millionlab galaktikalar mavjud bo'lib, ularda eng yaqini bilan bizning galaktikamiz o'rtasida masofa 2 million
eng uzog'i bilan bizning galaktikamiz o'rtasidagi masofa esa trillionlab yorug'lik yillariga tengdir. Bularning barchasi bizga ma'lum bo'lgan koinotning faqat bir bo'lagidir. Haqiqatda esa uning o'lchamlari bundan ham katta bo'lishi mumkin. Munajjimlarning fikri ham shunday. Asosiy muammo koinotning aynan qanchalik katta ekanini bilishdadir. Olimlar bu savolga javob topish harakatida qilgan olimlar bu savolga javob topishga harakat qilganlar. Fazoning o'zida xos xususiyatlarini hisobga olishga to'g'ri keladi. Zamonaviy nazariyalarga ko'ra, fazo o'z atrofida egila boradi. Buning ma'nosi shuki, fazoning tashqarisiga chiqish mumkin emas. Chunki siz ma'lum bir chiziq bo'ylab oldinga qarang. Qanchalik harakat qilmang, u baribir egilib fazo ichida qolib ketaveradi. Uning qanday yuz berishini quyidagi misol yordamida tushuntirish mumkin. Moskvadan Vladivostokka ma'lum bir balandlikda uchayotgan samolyot yerning egik yuzini takrorlovchi yoy shaklini hosil qiladi. Agar u to'g'ri chiziq bo'ylab uchganda edi, manzilga yetadigan masofani bosib o'tadigan bir necha ming kilometr balandlikka chiqqan bo'lar edi. Munajjimlarning fikricha, fazodagi har qanday harakat xuddi shu holatni sodir bo'ladi. Yagona farqi shundaki, fazoning egilishi o'ta murakkab hodisadir. Uni biror surat yoki model yordamida tasvirlab bo'lmaydi. Faqat oliy matematika qonunlari yordamida hisoblab chiqish mumkin. Endi esa tumanlik haqida ma'lumotga ega bo'lsak, tumanlik o'zi nima? Agar kitoblarda katta spiral, girdob va bulut ko'rinishidagi tasvirlarni ko'zingiz tushsa, shunga o'xshash manzaralarni osmonda ham ko'ramiz. Aksariyat tumanliklarni teleskop yordamida ko'rish bo'lmaydi. Tumanlik so'zining paydo bo'lishiga sabab munajjimlar avvallari zaif teleskoplar bilan osmonni kuzatganlar. Ular ko'ziga olisdan g'uj-g'uj yulduzlar yoki chang va gazlar tumani dog'lar bo'lib ko'ringan. Tumanlik ikki xil bo'ladi. Galaktika tumanligi galaktikalardan tushadigan tumanlik. Galaktika tumanligi bizning galaktikamizda somon yo'li ham ko'rish mumkin. Galaktika tumanlarining bizning galaktikamizda ham somon yo'li ko'rinishda ko'rishimiz mumkin. Ular chang va gazdan iborat. Galaktikalardan tashqaridagi tumanliklar bizning galaktikamizdan tashqarini joylashgan. Ular asosan yulduzlardan iborat. 2000 ga yetar yetmas galaktika tumanliklari bor. Demak, sizu bizga ma'lum bo'lgan tumanliklarning aksariyati bizning galaktikamizdan tashqarida joylashgan. Ularning miqdori qancha? Somon yo'lidan tashqaridagi fazoda millionlab tumanliklar bo'lishi mumkin. Galaktikalardan tashqaridagi tumanliklar koinot orolchalari yoki galaktikalar deb ataladi. Buning ma'nosi shuki, agar kimdir bizning galaktikamizni ham o'sha tomondan kuzatsa, u ham tumanlikka o'xshab ko'ringan bo'lar edi. Galaktikalardan tashqaridagi tumanliklar turli xil ko'rinishga ega. Ba'zilari noto'g'ri yoki elips shaklida. Ularning aksariyat ko'pchiligi spiralsimon tumanliklardir. Bizning galaktikamizning o'xshash spiralsimon galaktikalar ko'plab yulduzlar, katta gaz bulutlari va chang bilan to'lgan bepoyon mintaqalardan iborat. Odatda tumanlikning yadrosi bo'ladi va unda spiral shaklida suyuqlar atrofga tarqaladi. Andromeda tumanidagi yerda eng yaqin, eng bepoyon va eng yorqin tumanlikdir. U bizning quyoshimizga nisbatan 1.5 milliard marta ko'p yorug'lik ajratib chiqaradi. Yulduzlar qanday paydo bo'lgani haqida bilib olsak, avvalo yulduzlarning o'zi nima? Yulduz cho'q bo'lib qizigan gazdan iborat katta shardir. Yulduzlar tarkibi katta miqdordagi vodorod bor va u asosiy energiya manbaidir. Yulduzlar tarkibida shuningdek geliy, azot, kislorod, temir, nikel va rux kabi boshqa kimyoviy elementlar ham mavjud.
Yulduzlarning barcha elementlari gazsimon holatdadir. Yulduzlar chang va gazlardan koinot bo'ylab harakat qilayotgan zich bulutlardan hosil bo'ladi. O'sha bulutning ichidagi behisob gazsimon zarralar bir yerda to'plana boshlanishi natijasida yulduz hosil bo'ladi. Aylanayotgan zarralar o'ziga boshlang'ich ham birlashtirib oladi. Aylanayotgan zarralar o'zida boshqalarni ham birlashtirib oladi. U asta-asta kattalasha boradi va tortish kuchi ham o'sadi. Zarralar katta gaz sharini tashkil qiladi. Shar kattalashgani sari Shar kattalashgani sayin zichlashadi va uning ichidagi bosim orta boradi. Nihoyat bosim shunday bir darajaga yetib, gazning temperaturasi ko'tariladi va o'zida yorug'lik chiqara boshlaydi. Sharning ichidagi bosim va temperatura juda yuqori darajaga yetgandan so'ng termoyadro reaksiyasi yuz bera boshlaydi. Gazlar yulduzlarga aylanadi. Buning uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. Millionlab yillar kerak bo'lsa, ajab emas. Agar yulduz hosil bo'lishi uchun katta miqdorda modda bir joyga yig'ilsa, o'sha yulduz katta, yorqin va issiq bo'ladi. Agar u issiq yulduz bo'lsa, uning termoyadro yorug'ligi 100 million yil yorug'lik chegarasi. Agar u issiq yulduz bo'lsa, uning termoyadro yorug'ligi 100 ming yil yorug'lik chiqarishiga yetadi. Agar yulduz oz miqdordagi moddalardan hosil bo'lsa, u kichik, xira va sovuq bo'ladi. Uning yonilg'isi juda sekinlik bilan yona boshlaydi va u milliardlab yillar yorug'lik taratishi mumkin. Bizning quyosh o'rtacha kattalikdagi yulduzdir. U yerga nisbatan 1,300,000 marta kichikdir. Bizning quyosh o'rtacha kattalikdagi yulduzdir. U yerga nisbatan 1,300,000 marta kattadir. Endi esa nega yulduzlar o'zidan yorug'lik chiqarishi haqida bilib olsak. Yulduzlar nurini o'zida aks ettiradigan va shu tufayligina yorug' bo'lib ko'rinadigan sayyoralar va ularning yondoshlaridan farqli o'laroq o'zidan nur taratadigan katta gaz sharlaridir. Masalan, oy shulasi quyosh nurining aksidan boshqa narsa emas. Yana bir farq shundaki, biz yulduzlardan milliardlab miltillayotgan o'xshab ko'rinadigan, ammo sayyoralar yorug'ligini miltillatmaydigan ko'rinishlarni ko'rishimiz mumkin. Yulduzlar miltillashiga sabab bo'lgan narsa yer atmosferasida turli moddalarning mavjudligidir. Quyosh ham unchalik katta yoki yorqin bo'lmasa-da yulduzdir. Boshqa yulduzlar ham taqqoslanganda u ancha kattadir. Millionlab yulduzlar quyoshdan kichik bo'lishi binobarida yana shuncha undan ancha kattalik ko'rinishlarga ega. Shunday yulduzlar ham borki, ular quyosh o'rnida bo'lganda Yer, Mars, hatto Yupiter orbitasini ham o'z ichiga qamrab olishi mumkin edi. Ammo ular bizdan juda olisda joylashgani uchun ko'zimizga kichik bir nur bo'lib ko'rinishadi. Qadimgi Yunon munajjimlari zamonida bir yulduz kattaligiga qarab bir necha guruhlarga bo'lingan. Kattalik deganda yulduzlarning katta-kichiligi emas, aksincha ularning yorqinligi ko'zda tutilgan. Bundan tashqari yulduzlar o'z spektrlariga ko'ra ham boshqacha aytganda o'z yorug'lik to'lqinlari uzunligi bilan ham bir-biridan farq qiladi. Munajjimlar u yoki bu yulduzning spektrini o'rganayotganda o'sha yulduzning o'ziga xos xususiyati, temperaturasi va hatto kimyoviy tarkibi to'g'risida ham qimmatli ma'lumotlar yig'ishadi. Yulduzlarning yorqinligi qanday farqlanadi? Ushbu savolga hozir javob olamiz. Osmonga boqqanimizda biz yulduzlarni bir-biriga unchalik farqlay olmaymiz. Faqat ayrimlari kattaroq, boshqalari nisbatan yorqinroq ko'rinadi.
Aslida esa ular bir-biridan keskin farq qiladi. Ular o'rtasida tafovut nihoyatda kattadir. Agar yulduzlarni spektrlarga ko'ra guruhlarga ajratadigan bo'lsak, ko'kdan tortib qizilgacha bo'lgan yulduzlar qatori vujudga keladi. Ko'k yulduzlar eng issiq va yorqindir. Ular yuzasidagi temperatura Selsiy shkalasi bo'yicha 400 000 darajani tashkil etadi. Quyosh yuzasidagi temperatura esa Selsiy shkalasi bo'yicha taxminan 6000 darajadir. Eng sovuq yulduz qizil tusda bo'ladi. Ularning temperaturasi Selsiy shkalasi bo'yicha 2,5 daraja masofada. Ularning yorug'ligi ko'k, oq yoki sariq yulduzlarnikiga singari yorqin emas. Shuningdek, ko'plab butunlay o'ziga xos yulduzlar ham bor. Ular sirasiga qora o'pqon deb atalmish neyron yulduzlar va hokazolar kirishi mumkin. Qora o'pqonlar mutlaqo o'zidan yorug'lik chiqarmaydi. Yulduzlarni yorqinligiga qarab bir-biridan ajratish mumkin. Buning uchun qadimgi yunon olimi Gippar muammolarga kiritilgan yulduzlar kattaligi degan tushuncha bor. Aynan yorqin nur yulduzlarni yorqinligiga qarab bir-biridan ajratish uchun qadimgi yunon olimi Gippar muammolarga kiritgan yulduz kattaligi degan tushuncha bor. Aynan yorqin nur taratuvchi yulduzlar bir xil kattalikka mansubdir. Birinchi kattalikdagi yulduzlar eng yorqin yulduzlar hisoblanadi. Yulduzlarni yorqinligiga qarab bir-biridan ajratish uchun qadimgi yunon olimi Gippark muomalaga kiritgan yulduzlar kattaligi degan tushuncha mavjud. Aynan yorqin nur taratuvchi yulduzlar har bir kattalikka mansubdir. Birinchi kattalikda yulduzlar eng yorqin yulduzlar hisoblanadi. Ular ikkinchi kattalikdagi yulduzlardan 2,5 barobar. Ikkinchi kattalikdagi yulduzlar esa uchinchi kattalikdagi yulduzlardan 2,5 barobar yorqinroqdir va shu tariqa davom etadi. Oddiy ko'z bilan 1,6 kattalikdagi yulduzlarni ko'rish mumkin, lekin ularning miqdori yulduzlarning jami miqdori bilan taqqoslaganda juda ozdir. Shuni ham unutmaslik kerakki, yulduz kattaligi yoki ko'z ilg'aydigan yulduz kattaligi ularning yorqinligi ham haqiqiy o'lchamlarini ham bilmaymiz. Aksincha, ularning bir kuzatayotgan odam ko'z o'ngi yorqinligini anglaymiz xolos. Endi esa eng yorqin yulduz qaysi ekani haqida bilib olsak. Biror marta osmonda eng yorqin yulduzni topishni o'rganib tashlab beringiz. Bular. Shu bilan ensiklopediya eshittirishni yakunlayman. Sizlar bilan Komola bo'ldi. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Bizni tinglashda davom eting. YuRadio, ilk ta'limiy radio.